Assalomu alaykum parvozlar, tuzukmisizlar? Sog'liginglar yaxshimi? Bog'shamolda klubdamiz. Kaptar bozor bo'lyapti. Bugun 25-noyabr 2025-yil. Bu sochlar kimdan o'rtoqlar? Sizlardanmi ukalar? Soch kaptarlar aka. Bagati kaptarlar hozir Andijonda hit bo'layotgan ulug'lar, qora sochlar. Lekin o'rtacha sochlar parvozlar. Качество emas, endi sekin качествоga o'tamiz. Bularning narxlari og'ayni. Mana normodagi uchib 2 million deyapti. Normada 2 million. Mana moda, mana moda 600 mingdan. 600 mingdan. Mana u oq soch ekan. Gulli soch ekan. 600 mingdan ekan. Kami bor. Kelishtirib beramiz qiziqadiganlarga. Uchyaptimi? Bular lekin o'rta sochlar. Biz uchirganimiz yo'q. Endi uchirishni ham boshlaymiz endi. Telefon nomeri aka. 94 488 0051. Gap yo'q aka. Qiziqadiganlar, moda nar, lekin o'rta sochlar, lekin chiroyli. Bu soch bular kimdan aka? Mendan. Bu qorasaq ekan, mana u ham gulli soch ekan. Bu uchami? Narx-navosi aka. 802. 800 ming so'm kami bor. 800 ming so'm qiziqadiganlarga uchadi deyapti mana sochni. Yana ham kelishtirib beramiz. Ha, telefon nomeri aka. 95. Xo'p. 334 63 11. 63 11. Qiziqadiganlar aloqaga chiqa olasizlar. Hozir soch kaptar hit bo'lyapti. Korobkada ham chiqibdi u oqlar. Shularni bitta-bitta olmaylikmi, ko'tarmaylikmi? Uni oqlarni. Mana shu kaptar chiroyli kaptar aka. Mana shu kaptar chiroyli kaptar aka. Narx qanaqa ekan bular? 2 million kami bor. 2 million kami bor. Qiziqadiganlarga kelishtirib beramiz, a? Chiroyli nar ekan, oyoqlari ham baland o'zi ko'rinib turibdi. Oyog'ini ko'tarchi. Chiroyli kaptar aka. 2 million kami bor. Yana qolganlarining narxlari qapasga qo'yilmabdi, kaptarlar ko'rinadi. 1,5 million kami bor. Onardi ham kami bor, a? Biz ko'rganlar. Telefon nomeri 91 610 71 73. Qiziqadiganlar mana bitta narx kelishtirib olsanglar bo'ladi. Bu oqlar kimdan o'rtoqlar? Abdurashid akam. Abdurashid akamdan aka. Ko'rib qo'ya olasizlar bir qator. Sekin kaptar parvozlar kaptarlarni ko'ziga qarashni boshlashdi. Ko'zini ushlab olish kerak, asosiy. Jasadini ushlab olish kerak emas, ko'zini ushlab olsa tikkalanib ketadi zot kaptarlarimiz. Oqpallar. Bular kimdan ekan? Ahmad. Alaykum assalom. Rahmat. Bu yerda nechta mana nar ekan? Qo'shta nar ekan. 3 jup ekan, oqlar, mo'nar ekan, onalar modalar ekan. Narx-navolar uka. Jup aka 3 millionligi bor, 4 millionligi bor aka. 3 million. 4 million aka. 4 millionligi bor. Kami bor. Kami bor aka. Mo ro'shachi, ro'sha ham sendan go'ra bilan. Ro'sha bilan go'ra ham mendan. Moda, mo'nar ekan, a? Mo moda ekan. Narx-navosi 1 million. 1 million. 1 million. 1 million. Kami bor. Kami bor. Telefon nomeri 97 972 77 79. Bozoringlarni bersin, qiziqadiganlar. Ashu nar chiroyli kaptar ekan. Bu ikki kaptar keldi shekilli. Bir yo'li ko'rib o'tib ketaylik. Ha, parvozlar. Mana shu ikki kaptar keldi, ko'rib o'tib ketaylik. Korobkada. Qani mana oq narmi? Moda ekan. Qani? Mana bitta oq nar. Mana kaptar. Kim Mahamadjon aka, sizlar Mo'min aka sizdanmi? Narx qanaqa aka? 2700 dollar deyapmiz. 2700 dollar. Mana eski urug' oqnarlarimizdan ekan. Ko'zining ichida zirachogi bor. Eski kaptarlarimizdan ekan. Mana shular eski urug' serpallarimiz parvozlar. Suvagi buzuq eski urug' serpallarimiz. Qaranglar, yoylar bor. Tumshuq qalin, kalta, kalla o'zini kallasi, oqdi o'zini kallasi. Ko'z toza. Mana ko'zni ko'ringlar. Haqiqiy eski shisha ko'z oqlarimizdan ekan. Eski zotlardan ekan. Buni Eski serpallarimiz, hozir yangi chiqarilgan serpallar emas, bular eski serpallar. Kallani ko'ryapsizlarmi? Eski oldin ham serpallar bo'lgan parvozlar. Serparga kampar, kamparga serpar pallangan. Hozirgi serpallar bunaqa emas. Manaqa kallasi manaqa emas, seriyozli emas. Aka, narni o'zini qiziqadiganlarga qanchaga berasiz? $500 beraman. $500. Kami bor lekin, ya'ni. Telefon nomeri aka. 93lik 448 64 48. Bozoringizni bersin. Buni boshqa bitta gapi yo'q, moda bo'lsa parlash kerak. Ha, moda, zo'r moda solish. Gapi yo'q, kaptar aka. Mana mashularni istayotganlar olib parlanglar, mana bellari ham bor ekan kaptarlar. Bu u moda tushmaydi. U moda emas, boshqa modaga parlash kerak. Hozir obzor qilamiz. Mo'oqlar kimdan o'rtoqlar? Egasi yo'q, o'tib ketaveramiz. Bu oqlar kimdan ekan? Bularni ham egasi yo'q. Chomonda tali 16 oq qo'shdiq. Shustri kaptar ekan, mana shunaqa diriklab yurish kerak kaptar. Vanga o'xshab yuribdi hozirgi kaptarlar. Van. Mana mana shunaqa yurish kerak kaptar, diriklab, kaptarga o'xshab yurish kerak. Bular egasi yo'q bo'ldi bularni. Bular kimdan o'rtoqlar? Oqlar, hakkalar, narx-navolar. Oqlar 1,5 milliondan. Oqlar 1,5 milliondan. Kami bor. Bor, kam. Nechta nar, nechta moda? Bari nar bo'lsa kerak. Narmi mana moda. O'zi ham bilmaydi nechta. Mana mana. Mana moda. Qo'shta narmi? Ha, qo'shta moda. Modami? Mono narmi? Ko'zi charaqlab turibdi mashinalar aka. 1,5 milliondan, lekin ozgina qimmat kaptarlar. Qizillarchi? Qizil 1,5 million. 1,5 million. Juvona hali. Telefon nomeri 50 755 11 10. Qiziqadiganlar aloqaga, sal yengilroq aytsanglar, qiziqadiganlar aloqaga chiqadi, sotilib ketadi o'rtoqlar. Yengilroq aytinglar. Oqlar. Nar moda. Narx-navo. Narx-navo $600 aka. $600 ikkovi. Kelishtirib beramiz qiziqadiganlarga. 300 ga ham berib olaveramiz. 300 ga chichak. Telefon nomeri 91lik Hop. 603 99 94. Qiziqadiganlar. Bizi to'xtatolmayapti kaptarlar. Ular kimdan ekan? Mallavosh, mallavosh, bular chiluruvlar, oqqa tushmaydi mana mallavoshlar, faqat chillarga pallanadi. Go'ra malla, narx-navolar 500 mingdan, kami ham bor. Ha, gap yo'q. Kelishtirib berasanlar. Mana mallavoshlar oqlarga tushmaydi, oqlarga tushadigan urug' emas, faqat bular chillarga tushadigan urug'. Parvozlar, pari chilparta, oq par emas, chilpar. Mallavoshlar bo'ladi, oqlarga tushadigan, parlasa bo'ladigan bo'ladi. Ularni pari oq par bo'ladi. Telefon nomeri 94 988 98. Gap yo'q, bozoringni bersin. Bularchi? O'zingnikimi bular? Uchyaptimi? Qancha uchyapti? 5 soat. 5 soat uchyaptimi? 3 soat. Narx-navolari o'ziga qarab aytdim, ular ham 100 ming so'm. 100 ming so'mdan. Bundan ham arzon bera olasan, ha? Chalkashtirib olyapsizlar parvozlar. Paypaqlar, mana mashular panjidan otilib chiqib ketgan paypaq. Mashular panji paypaqlar hisoblanadi. Lekin uchiryapti ekan hozir. Asl telefon nomeri. Panjikka urib olyapti. Panji o'sib ketsa biroq hisoblanadi, bilasizlar. Bular kimdan? Bu ham avazda. Sochlar narmoda, narx-navo. Narx-navo $100 dan. $100 dan. Bu oqlar. Oqlar, bular ham narmoda. Narmoda. Qo'shtig'i narmi? Qo'shtiq. Ikkovi ham qo'shtiq aka. Ha, moy ham qo'shtiq ekan, moda ekan. Bularning narxlari qanaqada? $150 dan deyapman. Kami bor. Kami bor. Mana oq qo'shtiq chiroyli ekan, ha, narx. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Bularni ikkovi 100 dollarmi? 100 dollardan kami bor. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Modasi mona. Telefon nomeri ashi. Ashi 91. 91 ashi. 17 ga bitta nomer aytdi avval. Keldim, yaxshimisizlar akalar? Oq qo'shtiq, nar ekan a? Narx qanaqa? 100 dollar deyapman. 100 dollar. Kami bor. Kami bor. Bularchi? Bu ham mendan. Oqlar, qo'shtiqlar. Uchyaptimi? 40 ekan a? Qanoti 40 ekan. Qanotlarini mana shular olib, bularning narxlari qanaqa? 1 million deyapti. Ikkovi. 1 milliondan ha. 1 million. Nar moda, monar moda. Ikkovini 1 million desangiz ham tirretib sotilib ketadi. Ammo mana shularni olib, bolasini olib uchirish kerak. Mana shular rosa uchadi, mana shulardan chiqqan juvonlar. Ha, uchadi mana mana shularni bolalari uchadi. Ikkovini 1 millionga berib yuborasiz agar telefon qilsa, telefon nomeri. Berib yuboramiz. Telefon nomeri yaqinroq. 97 981 0971. Lekin o'rta kattalar, lekin chiroyli ekan. 1 millionga berib yubora olaman deyapti. Olib o'zlarini uchirsanglar ham ucha oladi. Mana o'z aptidan bilinib turadi-da, uchar uchqur kaptarlar. I bollarini uchirsanglar ham rosa uchadigan chiqadi mana shu kaptarlar. O'zi bilinib turadi uchqur kaptarlar. Gap yo'q, salomat bo'linglar. Bu chilla kimdan o'rtoqlar? Sendan. Narx-navosi chinni, chil, chinni soch. Mana 1 million. Hop. Mana 600 ming. Hop. Mana 800 ming. Hop. Mana 500 ming. 500 ming. Kami bor. Kami bor. Kelishtirib beramiz qiziqarligonlar. Telefon nomeri 88 572 10 20. Gap yo'q. Bozoringlarni bersin. Ona ikkita oqnarni ko'rdinglar-a, boshidagilar. Korobkadagi ashu narlar yaxshi gaplardi. Eski toza o'g'il. Kimdan bular? Narxni aytib qo'ying. Narx-navolar. Yengil berib. Yengil berib, mallanar, chiroyli kaptar ekan. 500 mingga berib. 500 ming. 500 ming so'm. Boyamdan. Bu narxi. Bu ham 500 ming. Bu ham 500 ming. Ona oq. Oq bittasi nar, bittasi moda. Xo'p. Jupi 1 million. 1 million jupi. Ha, qiziqadiganlar, lekin katstva emas kaptarlar, o'rta kaptarlar, qiziqadiganlar. Telefon nomeri 88 da nomerga qila oladi. Shu nomerga telefon qila olasizlar. Lekin o'rta o'rganuvchilar uchun. Ona malla chilchiroqli kaptar ekan. Mollarni ham o'zga o'rganuvchilar olib bemalol baxsa bo'la oladi. Ular kimdan akalar? Nechta hakkalar ham olib chiqibsiz a? Ha, ha, hakkalar 3 odam. 3 odam. Bular narx-navosi aka. Moyka oqlar 1 million. 1 million, mana 500 ming. Bu ham manalar 3 odam 600 ming ikkov. 600 ming ikkov olib nar moda. Nar moda ekan, olib uchiringlar. Hakkal bugun ko'p chiqibdi, hakkalar obzor qilamiz. Ha. Mash qator siznikimi? Bular ham sizdanmi ro'shalar? Bular ham 303 oladi. Narx-navosi aka. Bular 800 kam. 800 ming kami bor. Qizil chiroyli kaptarlar. Bular kimdan? Sizdan emasmi? Ha, bo'ldi. Telefon nomeri 95 ming. Xo'p. 334. Xo'p. 63 11. Mana hakkalar uchar ekan parvozda. Olib uchiringlar. Mana o'yini ham bor. Xo'p, hakkalar kimdan? O'yini ham bor ekan. 620 64. Xo'p, bularning narx-navosi 1 million. Kami ham bor. Beramiz, kelishtirib beramiz. 1 milliondan kami bor. Telefon nomeri 626 20 64. Chinnilarga hakkalarni parlamanglar o'rtoqlar, hakkalarga chinnilarni. Ular hakkani pari toza ekanu, no chinni bilan hakkadan chiqqan. Kaptarlar huniylashyapti-da, lekin endi buni qaytib hakkaga parlaydigan bo'lsanglar ham chiroyli hakka chiqmaydi. Shuning uchun endi chinnini chinniga parlaylik, hakkani hakkaga parlaylik. Jichcha beo'xshov kaptarlar chiqib qolyapti orada. Qiziqadigan kelishtirib beramiz a? Telefon nomerini oldik. Mo'oqlar kimdan o'rtoqlar? Oqlar oqmoda ekan. Narx-navosi. Ikkovimi? Nar 800 ming so'm. Moda 500 ming. Nari ko'kcha. Nechi pul narx? Qanaqa? 500 ming kami bor. Kelishtirib bera olamiz a? Mana narni o'rganuvchilar olinglar mana shu narni ham. Arzon qilib beradi. Ko'k tumshuq eski urug'larimizdan ekan, lekin toza modaga parlash kerak. Ko'zini olib olish kerak. Jiyagi bilan ko'zi toza ekan, tumshug'ini rangi ham toza ekan. Ko'ryapsizlar, priyatniy ko'k tumshuq. Hali ko'r kallasini ko'rsatib turadi. Mana tumshuqlar kaptarni 20 metrda yursa ham kallasini ham bunday ko'rsatib turadi. Agar mashina tumshug'i hozir aynigan qizg'ish tumshuq bo'lganda bir mashetdan ham ko'rsata olmardi kallasini. Mana kallasi zotligini ko'rsatib turibdi. Telefon nomerini oldik, kelishtirib beramiz. Mashinalarni ham olib toza modaga parlanglar. Bu hakkalar kimdan o'rtoqlar? Hakkalar, qizil hakka, qora hakka. Hakkalar kimdan o'rtoqlar? Egasi yo'q. Bu ilg'orlarning mahallasiga kelib qoldik. Hakkalar. Ilg'orlarning mahallasida yuribdi sol. Malla, mana shu agar moda bo'lsa chiroyli moda. Mana shu moda bo'lsa pari toza ekan. O'zi yo'q-a ilg'or. Nariyada yurib turgan. Ko'rsatib qo'yamiz bir qator. Bu ham mana moda ham chiroyli moda ekan. Bu ham olib chiqadida, undan bundan olib bozorda ham ular olib chiqadi, kaptar chiqib qoladi. Akalar, mo chillar kimdan? Malla chil, chil, rush, chinni, sizi. Bizdan. Ho'ja aka sizdanmi aka? Sizi narmi olami? Na. Aka narx-navolar. Sizi 500 ming. Sizi 500 ming. Qolgani 1 million. Qolgani 1 milliondan. Ona malla chilni ham figurasi chiroyli ekan. Ona chinniniki chil urug' ekan bular. Chil urug'lar ekan. Chiroyli kaptarlar ekan. Telefon nomeringiz aka? 99 906 39 59. Bozoringizni bersin aka. Mana chil moda kimdan? Bizdan. Narxi qanaqa aka? Narxi 250 dollar. 250 dollar. Kami bor. Bor. Chiroyli moda ekan. Ashu telefon nomeri asha. Asha. Qiziqadiganlar kelishtirib beramiz. Bo'laverdi aka. Hakkalar. Voy, mana hakkalar ham chiqibdi-yu. Sen faqat hakkaga baqasan ha ko'proq. Qora hakka gap yo'q. Ko'paytiraylik hakkalarni. Jup ekan ikkov, qora hakka qo'shdik. Anchadan buyon moda narx-navosi ekan. Jup 2,5 million. 2,5 million. Qiziqadiganlar kelishtirib berasan. 2,5 million. Moloni pari toza ekan, barxatli ekan. Moda chiroyli ekan, naram chiroyli. Nardi jiyaklari toza ekan, ko'zlari ham toza ekan. Kishmish hakka bilan qora hakkadan chiqqan. Yo go'ra hakka bilan qora hakkadan chiqqan. Endi qo'lga olib tekshirsak bilamiz. Telefon nomeri 77 387 72 72. Mana qora hakka moda. Hozir addenni ham obzor qilamiz. Qaranglar, priyatniy. Modani o'zini qanchaga berasan agar qiziqadiganlar? 1,5 million. 1,5 millionga beradi. Anaqa qora ko'z ekan a? Lekin bular pallab qo'ysa oq ko'z. O'zim ochirganmi? Oq ko'z bilan qora ko'zdan chiqqan. Oq ko'z bilan qora ko'zdan chiqqanmi? Mana shunaqa ikkita oq ko'z hakkalardan ham razniy glass qora ko'z chiqaradi. Bularda kaptarni o'zi pari toza bo'lsa, manaqa barxatli yo hamma yo'q yoylari kelib, merganlari kelib, bellari toza bo'lib, zot bo'lsa, figura bo'lsa kaptar baribir sennisa qilaveradi qora ko'z bo'lsa ham. Telefon nomerini oldik a? Ular kimdan sizinglar? Yo'q. Mashular rasa uchsa kerak a, mashular abdidan ma'lum. Mashular rasa uchadi, mana siz. Egasini hamma istab yuribdi. Hamma istab yuribdi ekan. Mana mashular uchadi, rasa uchqur siz, lekin qatma urug'lar. Sizinglarda oddiylashib ketgani yo'q. Oddiylashib qolgani yo'q, lekin qatma uchirsa ucha oladi. Egasi yo'q ekan. Yana hakkalar u. Hakkalar. Bu qora hakka nar ekan a? Narigisi moda. Narx-navoz. 700 ming deyapti. 700 ming. Ana olinglar. Uchursanglar bemalol maza qilasizlar. Chiroyli kaptarda hakka, qora hakka ham. Kerak bo'lsa qizil hakkadan chiroyli. Sizlar hali qizil hakkaga yopishib olgansizlar-da ko'pchilik. Qizil hakkadan chiroyli qora hakka. Qaranglar. Qora rang bari bagati rangda. 700 ming arzon aytdi. Bu oqlarchi? Mo 5 chubi 1,5 million. Narigi. Jupini. Jupi 1,5 million. Mana arzon, yengil. Arzon. Telefon nomer 88lik 232 14 14. Mana mana lissiyni qo'shtiqqa pallasinglar ham bo'la oladi, maymanakka pallasinglar ham bo'la oladi, yakatuvga pallasinglar ham bo'la oladi. Go'zal. Figura bor kaptarda, figura bor. Qo'shtiq modellar bo'lsa pallasinglar bo'la oladi. Olib telefon nomerini oldik a. Gap yo'q, bozoringni bersin. Bu qizillar kimdan o'rtadi? Bu yerda nechta nar, nechta moda? Bu yerda tepadagilar 3 ta nar, 3 ta moda aka. Tepadagilar 3 ta nar, 3 ta moda, qizil toshlar. Qizil toshlar. Hozir bir tulab qizil tosh bo'ladi. Bir tulab qizil tosh bo'ladi. Mana shular ashuni aka opalari pastdagilar. Pastdagilar aka opalari ekan. Narx-navolar ekan. Tepadagilar $100 dollardan kami bor. Tepadagilar $100 dollardan kami bor. Qizil kaptar chiroyligi. Chiroyli. Pastdagilar. Pastdagilar ham 2 ta nar, 2 ta moda. Bularni donasi 200 dan deyapmiz bulardan. Donasi 200. Monolardan monolar kuchli-ku hozir. Bu mashalarda avlodi ko'z bitta urug' bular. Lekin menimcha molarga qaraganda mono kaptarlarni ko'rinishi, bagastri va boshqa. Bularning oyoqlari borlar chiqqan. Hozir na bu bo'pti mana parvozlar endi bizda emas ayb, biz doim obzor qilyapmiz. Ko'p parvozlar chaqib qolyapti. Monolarda yengil aytildi, kami bor. Telefon nomeri $100 dollardan kami bor. 93 428 28 14. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Parvozlar bunday holatlar bo'lyapti ekan, mana bizda obzorda obzor qilyapmiz. Narx-navolarni aytyapmiz. Misol $200 dollar yo $300 dollar desa, telefon nomerlarini olyapmiz. Keyin telefon qilsa qiziqadigan parvozlar, misol $200 dollar degan kaptarga qiziqadiganlar telefon qilsa, men sotmayman, o'zim bola olaman deyatuvdim, o'zim ko'paytiraman deyatuvdim degan gaplar chiqib qolyapti ekan. O'sha narxni aytdinglarmi? Oladigan sizlarga telefon qilyaptimi? Olib chiqdinglarmi? Haligi apandidan bo'lyapti ekan. Bunaqa sigir o'zimga ham kerak. Bunaqa ko'p sut beradigan sigir o'zimga ham kerak. Sotmayman deb olishyapti ekan ko'pchilik. Endi parvozlar to'g'ri o'ynaylik kaptarni. O'zi kaptarni ichiga pastki bir 50% yolg'on aralashib ketdi. O'zinglar yaxshi bilasizlar. Yolg'on hali kirib qoldi. Endi par sohasida to'g'ri o'ynaylik. Par sohasida to'g'ri o'ynaylik. Bunaqa bilan bo'lmaydi. Par sohasiga ozgina yolg'on kirib qoldi. Endi xullas $200 dollar dedinglarmi? Sizlarga telefon qilyaptimi? Olib chiqdinglarmi bozorga? Telefon qilgandan keyin $400 dollar, $500 dollar devolmanglar. Shunaqa gaplar bo'lyapti ekan. Menga yozishyapti yo telefon qilishyapti-da. Endi to'g'ri o'ynaylik. Olib chiqdinglarmi? Oldin o'ylashinglar kerak. Anaqa o'zinglar ko'paytirishinglar. Bozorga olib chiqib olib Tillo aka maqtadi, zo'r kaptar ekan, endi sotmayman, o'zim ko'paytirib ko'paytiraman deyishga o'zi rast ko'paytira olmadinglarmi? O'sha sotinglar, sizlar boshqa parvozlar ko'paytiradi, toza kaptarlar. Mana hamma o'rab olyapti. Yaxshi kaptar olib chiqsanglar endi sonlar yaxshimi, charchashlar yo'qmi? Rahmat. Ko'p endi buni bu yog'i yaxshi kaptarlar, o'zi toza kaptarlar. Anaqa bo'la oladi, senisa bo'la oladi. Parvozlar salomat bo'linglar, charchamanglar, sizlarga hamisha omad, hamisha Alloh taoloning panohida bo'laylik.